Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Otabek Umarovga bo'ladi bu murojaatim. Avvalambor assalomu alaykum. Kecha intervyuga chaqirishdi. Intervyu tugashi bilan chekiga tortib, birinchi himoyani tashab, keyin yonidagi bolalar bilan talpaq yorib. Sizdan iltimos qilgan bo'lardim, mana shu himoyani To'xtamurodov bilan jang olib berishingizni. Faqatgina sizni qo'lingizdan keladi bu jarayon. Bilmadim-ku, rahmatli Murod aka Xonto'rayev tirik bo'lganda bunaqa shakallar 10-taga bitta yopishishi, bunaqa adolatsizlik menimcha bo'lmagan bo'lardi. Agar O'zbekistonda adolatli, O'zbekistonda vaziyatga to'g'ri baho bera oladigan inson bo'lsa, Humoyun bilan jang olib berishlar iltimos qilib so'ragan bo'lardim. Valijonga tashlading, u qilding, bu qilding deyishadi-yu, mana shu narsalar, mana shu gaplar o'rgatgan o'zlari-ku, shunaqa desang zo'r bo'ladi u bu. Mayli biz yoshlik qilibmiz boshqa. Qozog'istonlik UFC jangchisi Shavkat Rahmonovga o'xshab nima O'zbekistondan chiqib ketish kerakmi? Boshqa davlat sha'nini himoya qilish kerakmi? Men hech qachon unaqa ish qilmayman. Luchi, xudo xolisi, mana shu qilgan ishlari uchun, onadan so'kkani uchun, hamma-hammasi uchun javob berishini, kilayotgan ichida bitta o'zini birga-bir musobaqada qo'yib berishlari iltimos qilgan bo'lardim. Hammanglarga rahmat.